Assalomu alaykum hurmatli ishtirokchilar. Bugungi mavzu parallel ma'lumot tuzilmalari, Stack, Quive va Triad Safety. Parallel ma'lumot tuzilmalari, xususan Stack va Quive, ko'p ipli tizimlarda muhim funksional ahamiyatga ega. Ularning Triad Safety ishlashi bir nechta iplar tomonidan bir vaqtning o'zida xavfsiz murojaat qilish imkonini yaratadi. Bunday tuzilmalar resurslarni samarali boshqarish, vazifalarni navbat asosida taqsimlash va ma'lumotlarni tezkor qayta ishlash jarayonini optimallashtiradi. Natijada parallel dasturlarning barqarorligi va umumiy ishlash unumdorligi sezilarli darajada oshadi. Parallel dasturlash zamonaviy kompyuter tizimlarining ajralmas tarkibiy qismiga aylangan bo'lib, ko'p yadroli protsessorlar hamda taqsimlangan hisoblash muhitlari ma'lumot tuzilmalaridan xavfsiz va samarali foydalanishni talab etadi. Parallel muhitda ma'lumotlarni qayta ishlashda sinxronizatsiya, Triad Safety va resurslarni boshqarish kabi tushunchalar muhim o'rin tutadi. Ushbu bobda parallelizmning nazariy asoslari hamda ma'lumot tuzilmalarining parallel bajarilishdagi o'zaro bog'liqligi chuqur tahlil qilinadi. Parallelizm bir nechta jarayon yoki itning bir vaqtda mustaqil ishlashini ta'minlaydi. Bu esa vazifalarni tezroq bajarishga imkon beradi. Iplar o'rtasida ma'lumotlarni ulashish uchun maxsus mexanizmlar zarur. Masalan, 4 yadroli protsessorda 4 ip parallel ishlashi hisoblash vaqtini 4 martaga qisqartirishi mumkin. Stack ma'lumot tuzilmasi LIFO tamoyiliga asoslanadi. Elementlar yuqoridan qo'shiladi va olinadi. Parallel muhitda Triad Safety muhim, chunki bir nechta iplar bir vaqtda murojaat qilganda ma'lumotlar buzilishi mumkin. Oddiy Stack va Quiveda ratchetondition muammosi yuzaga kelishi mumkin. Bu esa noto'g'ri natijalarga olib keladi. Parallel stacklar bir nechta iplar bir vaqtda ma'lumotlarga murojaat qilganda yuzaga keladigan muammolarni hal qilish uchun mo'ljallangan. Oddiy stacklar ratchetondition muammosiga duch keladi. Bu esa ma'lumotlarning yo'qolishi yoki noto'g'ri natijalarga olib kelishi mumkin. Parallel stacklar bu muammolarni hal qilish uchun sinxronizatsiya mexanizmlaridan foydalanadi. Oddiy stackda push operatsiyasi yangi elementni yuqoriga qo'shadi. Pop esa eng yuqoridagi elementni o'chiradi. Biroq parallel muhitda ratchetondition muammosi yuzaga keladi. Masalan, Triad pop qilayotganda, Triad push qilsa, ma'lumotlar buzilishi yoki yo'qolishi mumkin. Bu esa tizimning ishdan chiqishiga olib keladi. Triad Safety Stack yaratishda mutex sinxronizatsiya mexanizmi sifatida ishlatiladi. Har bir operatsiya oldidan log chaqiriladi va tugagach unlock chaqiriladi. Log guard rayi yondashuvi orqali avtomatik unlockni ta'minlaydi. Bu usul ma'lumotlarning butunligini saqlaydi va ratchetonditionlarni oldini oladi. Triad birinchi bo'lib mutexni load qiladi, stackga kirish huquqini oladi va xavfsiz push yoki pop operatsiyasini bajaradi. Operatsiya tugagach mutexni unload qiladi. Keyin Triad navbatni olib o'z operatsiyasini boshlaydi. Bu ketma-ketlik barcha Triadlar uchun takrorlanib, ma'lumotlarning xavfsizligini ta'minlaydi. Parallel Quive FIFO tamoyiliga asoslangan ma'lumot tuzilmasi bo'lib, uni ko'p ipli muhitda xavfsiz qo'llash muhim ahamiyatga ega. Har bir ip qatorga murojaat qilishdan oldin mutex yoki boshqa sinxronizatsiya mexanizmini band qiladi. Bu ma'lumotlarning izchil va to'g'ri boshqarilishini ta'minlaydi. Aks holda, noto'g'ri sinxronizatsiya ratchetondition ma'lumotlarning buzilishi yoki yo'qolishiga olib kelishi mumkin. Shu bois parallel Quive samarali parallel algoritmlar uchun asosiy komponent hisoblanadi. Oddiy Quive ko'p ipli muhitda xavfsiz emas. Bir nechta iplar bir vaqtda push yoki pop qilganda ma'lumotlar buzilishi yoki elementlar yo'qolishi mumkin. Masalan, Triad qator boshidagi elementni pop qilmoqchi, lekin Triad uni o'chirib yuborgan bo'lishi mumkin. Bu esa dastur xatolariga olib keladi. Triad Safety Quive implementatsiyasi sinxronizatsiya vositalariga tayanadi.
Sit mutex har qanday operatsiya oldidan lot olish uchun ishlatiladi. Sit Transition variable esa qator bosh bo'lganda pop operatsiyasini bloklaydi va yangi element qo'shilganda uyg'otadi. Lot free queue esa mutexsiz ishlash orqali yuqori samaradorlikka erishadi. Masalan, Bost, lot free queue atomik operatsiyalar yordamida ishlaydi. Triad safi queue kodi st mutex va st transition variable yordamida sinxronizatsiyani ta'minlaydi. Push operatsiyasi yangi element qo'shadi va kutayotgan triadlarni uyg'otadi. Pop operatsiyasi qator bosh bo'lsa kutadi va element paydo bo'lishi bilanoq uni qaytaradi. Bu usul samarali sinxronizatsiya va xavfsiz parallel ishlashni ta'minlaydi. Ma'lumotlarni taqsimlash jarayonida vazifalarning teng va izchil taqsimlanishi tizimning umumiy unumdorligini sezilarli oshiradi. Queue tuzilmasidan foydalanish vazifalarni qat'iy tartibda saqlash va ularning yo'qolishining oldini olish imkonini beradi. Real vaqt tizimlarida, ayniqsa sensor ma'lumotlarini yigish va ularni tezkor tahlil qilish jarayonlarida parallel queue mexanizmlari yuqori ishlash tezligini ta'minlaydi. Bu yondashuv katta oqimli ma'lumotlarni barqaror va samarali qayta ishlashga yordam beradi. Ma'lumotlarni taqsimlash tizim unumdorligini oshiradi, resurslardan to'liq foydalanishni ta'minlaydi. Iplar orasida ish yuklarini teng taqsimlash muhim. Queue orqali vazifalarni navbatga qo'yish tartibni saqlaydi, vazifalar yo'qolmaydi. Real vaqt tizimlarida sensor ma'lumotlarini parallel queue yordamida tezkor tahlil qilish mumkin. Ratio transitionlar bir nechta iplar bir vaqtning o'zida bir xil ma'lumot ustida yozish amalini bajarganda yuzaga kelib, noto'g'ri yoki buzilgan natijalarga olib keladi. Deadlock esa iplarning bir-birini cheksiz kutishi oqibatida tizimning to'xtab qolishidir. Ortiqcha sinxronizatsiya esa unumdorlikni kamaytiradi. Ushbu muammolarni bartaraf etish uchun mutex va lotguard orqali himoyalangan kirish, yuqori samaradorlik uchun lot free algoritmlar, sinxronizatsiya xarajatlarini kamaytiruvchi batch parallelizm, shuningdek, o'qish ustun bo'lgan vazifalarda readerite lotlardan foydalanish tavsiya etiladi. Obacher kutubxonasi batch parallelizm konsepsiyasidan foydalanib, sinxronizatsiya xarajatlarini sezilarli darajada qisqartiradi. Ushbu mexanizm bir nechta operatsiyani yagona lot ostida guruhlab bajarish orqali ham izchillik, ham hisoblash samaradorligini optimallashtiradi. Taklif etilgan hibrid yondashuv lot baset va lot free sinxronizatsiya texnikalarining afzalliklarini uyg'unlashtiradi. Natijada ko'p ipli hisoblash muhitida yuqori o'tkazuvchanlik, past kechikish va barqarorlikka erishiladi. Shu bois ushbu yondashuv yirik hajmdagi parallel tizimlar uchun optimal arxitektura sifatida ko'riladi. Obacher kutubxonasi operatsiyalarni guruhlab bajarish orqali sinxronizatsiya xarajatlarini kamaytiradi. Bu yondashuv lot baset va lot free texnikalarini uyg'unlashtirib, xavfsizlik va tezlikni ta'minlaydi. Ko'p ipli muhitda yuqori o'tkazuvchanlik va ishonchlilikni ta'minlab, katta tizimlar uchun ideal yechim hisoblanadi. Obacher operatsiyalarni turli triadlardan yigib, bitta batchga to'playdi. Batch to'lishi yoki timeout sodir bo'lganda, bitta lot bilan bajariladi. Har bir triad o'z natijasini oladi. Bu yondashuv sinxronizatsiya xarajatlarini 100 marta kamaytirib, samaradorlikni oshiradi. Parallel stack va queue zamonaviy dasturlashda muhim ahamiyatga ega. Triad safeti ta'minlash uchun mutex, transition variable va lot free texnikalar mavjud. Ratio transition va deadlock oldini olish uchun ehtiyotkorlik zarur. Obacher kabi kutubxonalar samaradorlikni oshiradi. Har doim triad safi implementatsiyalardan foydalaning va lot free algoritmlarni yuqori yuklanish uchun ko'rib chiqing. Triad safeti parallel tizimlar uchun sinxronizatsiya va ma'lumotlarni himoya qilishning birinchi qadamidir. Lot free va batch parallelizm yondashuvlari tizim unumdorligini oshiradi. Parallel ma'lumot tuzilmalari zamonaviy va kelajak dasturlashning ajralmas qismi bo'lib qolmoqda. Savollaringizni bering va parallel dasturlash bo'yicha tajribalaringizni ulashing.
E'tiboringiz uchun katta rahmat. Keyingi videolarda ko'rishguncha xayr.